Bitta oldinroqqa yuring. Akaga hozir bitta bonusga qilib beramiz, reaksiyasini ko'ramiz. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? So'xoy tumanimiz. Akalar, yana bitta ko'p edi. Bu точка qayerda deb o'ylaysizlar? Bilganlar kommentariyada yozib qoldiringlar. Hozir aytib ham o'taman. Yettitami boksimiz bor. Вообще zo'r, sharoitlari bomba bo'lgan. Latta qisadigan deysizlarmi, пылесос deysizlarmi? Joylari artish uchun akalar VIP xohlang bu yoqqa qo'yib arting, xohlang bu yoqqa qo'yib arting. Hamma sharoit. Magazin deysizmi, So'xoy tuman deysizmi? So'xoy tumanimiz bitta ko'rsatib o'taman uni ham. Kelib turib maza qilib yurib ketishinglar mumkin. Lokatsiya akalar, Chilonzorda Globus Mall bor. Globus Mallni orqasi kengish o'sha парковка si bor. Парковка sida kelib turib bemalol mashinani yuvib, artib ketishinglar mumkin. So'xoy tumanimiz bilasizlar, eng yengisi hozir mana bunaqa tepadan tushib kelganmiz. Ichkarida kir narsa ishlamasliginglar uchun. Buni ham cho'zib berdik. Akalar, чернитель imiz ko'p muammo bo'ldi. Чернитель imizni uzun qildik. Nimaga? Shu sizlar mashinani aylanib чернитель qilishingizga yetsin dedik. Shu oltita xidimiz har doimgidek чернитель imiz kliklarimiz ishlab turibdi. Bizda an'anaga muvofiq 3 ta 4 ta mashinaga bepulga qilib beramiz. Mana akamiz ikkinchi klient bo'lyapti. Bitta oldinroqqa yuring. Akaga hozir bitta bonusga qilib beramiz, reaksiyasini ko'ramiz. Ko'rishinglar mumkin. Birinchi aka balon qoraytirishdan boshladi. Qanday aka, necha sekund vaqtingiz ketyapti? Qo'lingizni ham tekkizmaysiz aka bunda. Xudo xohlasa aka, yengil qilganmiz mana shunaqa. Kelib turib bemalol ishlatib ketishingiz mumkin. Orqaroqdan sepsangiz gabaritga sepadi. Uzoqroqdan sepib ko'ring. Ko'rdingiz, hamma joyga tegadi birdan. Краска ga o'xshaydi bu. Kelib turib самомойка da bemalol mashinangizni yuvib, to'g'ri qilib, baraka topib ketsangiz bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yangi o'sha joyimiz, yangi точка miz barakali bo'lsin. Charchamanglar.